çıkmaydı. Yaşım 20'de işe girişim gerek. Kim ana bak Parsiz'de infeksiyon bağımsa Yunus yolda sifte var koyu bir sıra aranız. Ekençe görürüz, nagir alman. Ağzak gelişip işle uğramız dedi, bir mer iş başkarı uçısı. Sübsiyede acilatırken, hemen arası tavşırırken, fakat kredi çıkar birini. O iş hakkı çıkmayaptı dedi. Sayyor kabul, bu fukaralar hem de hakimlik vakilleri ortasındaki mülakatın kulayı şekli. Bunda edişimizgi sabab var. Hama ham har doim o'z murojaati bo'yicha o'ziga kerakli bo'lgan rahbarlar bilan uchrashish imkoniyatiga ega bo'la olmaydi. Sayyor qabul desa fuqarolar birdaniga bir necha yo'nalish bo'yicha murojaatlari yuzasidan mutaxassislardan javob olishlari mumkin. Viloyat hokimining Payariq tumanida o'tkazilgan navbatdagi sayyor qabulida sektorlar tegishli tashkilot rahbarlari, shuningdek Payariq, Ishtixon va Qo'shrabot tumanlari hokimlari ishtirok etib, xalqning murojaatini eshitishdi. Bir 17-20 kilometrler var. Kolman kazış imkanı yok. 100% kazı verirsen bir haftan içe. Bir hafta, bugün boşlaysan bir haftan içe tükatış lazım. Ta'kidlash joiz ki, ishtirokchilarning aksariyati o'z mahallalari manfaatlarini o'ylab qabulga tashrif buyurishgan. Asosiy murojaati esa yo'l ta'miri, ko'chalarda tungi yoritgichlar hamda transformatorlarni o'rnatish, ichimlik suvi va gaz balonlari bilan ta'minlash bilan bog'liq masalalarni qamrab oldi. Voy yo'lmi? Voy. Qaysi mahalla? Jo'sharota mahalla fuqarolar yig'ini sotib olishdi. Jo'sharotaga borasanda, mana 10 tonna sement beramiz degan ekan, 3 tonnasini bergan ekan obodonlashtirish. Qolgan 7 tonnasini bermagan ekan. Sayyor qabul ishtirokchilarining talablarini inobatga olgan holda transformatorlar, elektr uzatish ustunlarini yangilash, ichimlik suvi bilan ta'minlash, ichki yo'llarni ta'mirlash bo'yicha dastur ishlab chiqiladi. Mazkur dastur esa bir qator mahallalardagi yuqorida tilga olingan muammolarni bartaraf etish uchun ishlab chiqildi. Menga ertaga kechgacha mana shu hisob-kitob qilib, qancha pul ketadi mana shu dasturga qo'shilmaganlarga. Qayerdan bu pulni olamiz? Qanchani viloyat hokimligidan beriladi? Tushunarlimi? Dasturda mana shuni aniq qilib berasizlar. Bizlar albatta mablag' ajratamiz. Tuman hokimining mahalliy byudjetdan pul beramiz deb tuzgan dasturi bor ekan. U dasturdan bironta bandi bajarilmagan. Chunki bajarilmasligi ham tabiiy, pulini topolmagan, boshqa yo'nalishlarga pul ketgan. Ya'ni maktabiga, boshqa joyga pul ketgan. Elektrotsitga tabiiyki bera olmagan. Shuning uchun tumandikini ham hamma parametrni viloyatga tashlaysizlar. Men shu Qirqovul mahalla, Qirqovul qishlog'ini ko'cha boshchisiman. Bizni qiynab kelayotgan shu beton stolba va qishlog'imizda elektr transformatorlari edi. Mana hozir qabulga keldim. Viloyat hokimi ekinchi turkumga uchrashdim. Hamma masalamni 100% xalq hurmatiga yechib berdi. Kichakchalarim bildira olmayapman chunki birdan bir kelishingizda mana bunaqa ishlar bitishi hech tarixda bo'lmagan narsalar. Men hozir qanday tilatilagingda degan zamon bo'ldi. Men minnatdorman bu davlat jamiyatimizdan, prezidentimizdan. Mana yana menga eng yaxshi quvonchli voqeaki, mana erta hademay mustaqillikda 30 yilligiga mana qishlog'imizga, qishlog'imiz xalqiga bu yaxshi tuhfa bo'ldi. Minnatdorman hammadan. Elektrositga transformator masalasi bo'yicha keldik. 2019-dan 2021 yilgacha hali qo'yilgan yo'q. Shuqacha aytiladi, qo'yilmadi. Mana hozir murojaatimizni qilib beramiz dedi. Yana undan tashqari ko'chamizni asfalt qilish kerak. Asfalt masalasi bo'yicha keldik, asfaltni qilish kerak. Yarimigacha qilgan, yarimi qolib ketgan. Endi qolganini qilish kerak. Yarimini. Undan keyin yana asfalt masalasi bo'yicha ham gapirdik. Bizlarda 3ta ko'cha bor. 3ta ko'chada asfaltni hozircha endi qilib beramiz dedi. Sentyabrda oxirigacha dedi. Qabulda shuningdek moddiy yordam, subsidiyali uy-joy olish, tibbiy yordam masalalari bo'yicha ham murojaatlar anchaginani tashkil etdi. Men uy to'lovlari bo'yicha biroz qiynalib qolgandim. Svetdan qarzdorligim bor, soliqdan qarzdorligim bor. Viloyat hokimini sayyor qabuliga keldim. Masalalarni hal qilish, yordam berishni aytishdi. Wi-Fi 2 yildan beri kutaman. Ularga murojaat qilaman. Unda bunda bilan mana hozir 10 sentyabrga xalq beramiz deyishdi. O'zim tikuvchiman, shu ish ham so'rab kelgan edim. Endi hozir Agrobankka yordam berdi. Obodonlashtirish. Boricha ishimni yo'lga solaman. Uyda ham tikib turaman, lekin menga sal kengroq joy kerak. Mana bu shu joy bo'lsa, qizlarga o'rgataman, ishlayman. Natija xudo xolasa bo'lib qoladi deb turibmiz endi xudo xolasa yordam beramiz deyishdi. Men hozirda Ahmad Yassaviy mahallada Obod ko'chada istiqomat qilaman. Hozirgi kunda men 2 yildan beri ishsiz edim. Shahar viloyat bandligiga murojaat qilganman. Lekin bandlik hech qayer qoniqtirmagan. Bugun sayyor qabulga kelib, veterinariya qo'mitasi tomonidan tashkil etilgan texnik asminator lavozimiga ishga qabul qilindim. Menda bu ishi bilan oylik maoshlari tanishtirildi. İş
iş tartibi tanıştırıldı. Menga bu qoniqtirildi. 6,5 soatlik qabul davomida 612 nafar fuqarolarning mingdan ortiq murojaatlari ko'rib chiqildi. Shu kuni murojaatlarning ayrimlari joyida rad etilgan bo'lsa, qolganlari nazoratga olinib, belgilangan muddat ichida mas'ullar tomonidan ijro etiladigan bo'ldi.